Musulmonning g'ayrimusulmondan farqi. Musulmon kishini g'ayrimusulmondan farqlanib turadigan juda ko'p jihatlari bor. Musulmon odam bu dunyo hayotini tushunishi, dunyo qarashi, saqofati, yashash tarzi va boshqa jihatlardan g'ayrimusulmon odamdan ajralib turadi. Lekin eng asosiy farqi borki, u voqelikda musulmonni g'ayrimusulmondan yaqqol ajratib ko'rsatadi. Bu esa musulmonning o'z muammolariga shariatdan yechim olishidir. Masalan, musulmon bilan g'ayrimusulmonning oldiga cho'chqa go'shti qo'yilib, uni yeyish taklif qilindi. G'ayrimusulmon odam aqli yoki ilmi yoki yana boshqa qandaydir dalillarga tayanib, uni iste'mol qilishi mumkin yoki aksincha. Xuddi shu sabablarga ko'ra iste'mol qilmasligi mumkin. Ya'ni nima bo'lganda ham hukmni shariatdan olmaydi. Musulmon odam esa shariy hukmga bog'langan holda uni iste'mol qilmaydi. Ya'ni cho'chqa go'shtini iste'mol qilishning haromligi to'g'risidagi shariy hukmni bilganidan so'ng bu amalni tark qiladi. Bu hukmni faqat shariatdan oladi. Boshqa har qanday manbani inkor qiladi. U xoh aql bo'lsin, xoh professor olimning ilmiy ishi bo'lsin, xoh hokimning buyrug'i bo'lsin, farqi yo'q. Musulmon uchun shariatdan boshqa narsada hukm olishi qat'iyan haromdir. G'ayrimusulmon qanday aqidada bo'lishdan qat'i nazar, o'zining botil e'tiqodiga ko'ra o'z manfaatiga muvofiq bo'lgan yoki nafsiga to'g'ri kelgan yechimni olib ketaveradi. U bu borada o'zini ixtiyorli hisoblaydi. Lekin musulmon odam nafsiga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi, manfaatiga muvofiqmi yoki zidmi? Bulardan qat'i nazar shariy hukmga bo'ysunishi vojibdir. U bu borada ixtiyorli emas. Musulmon uchun amallar o'lchovi faqat halol harom bo'lishi shart. Foyda zarar yoki yana boshqacha o'lchovlar amallar uchun o'lchov bo'la olmaydi. Yana bir e'tiborli jihati shuki, musulmon nafaqat shariy hukmga murojaat qilishi, balki chiqarilgan hukmdan hatto qalbida ham norozi bo'lmasligi lozim. Aks holda u mu'min bo'la olmaydi. Alloh taolo aytadi: "Yo'q, Parvardigoringizga qasamki, to ular o'z o'rtalarida chiqarilgan kelishmovchiliklarda sizni hakam qilmagunlaricha va keyin siz chiqarilgan hukmdan dillarda hech qanday tanglik topmay, to'la taslim bo'lmagunlaricha, bo'ysunmagunlaricha zinhor mu'min bo'la olmaydilar." Demak, musulmon kishi o'z amallarida shariatni mahkam ushlashi va unga to'la taslim bo'lishi shart. G'ayrimusulmonning o'zi xohlagan manbani, o'zi xohlagan yechimni olib ketaverishiga ajablanmaymiz. Lekin musulmon odamning bunday qilishi eng kamida afsuslanarli holatidir. Bunday holat bo'lmasligi uchun har bir o'zini musulmon deb hisoblagan inson islomning asl mohiyatini, bu buyuk dinni nozil qilgan Alloh taoloning o'ziga iymon keltirgan bandalaridan nimalarni talab qilgani to'g'risidagi chuqur mulohaza yuritishi lozim.